Biz Atar Agro kompaniyasi Alinaf avtopilotlarining O'zbekistondagi rasmiy dilerimiz. Bugungi zamonaviy qishloq xo'jaligi bu yuqori texnologiya va aniqlik demakdir. Endi dalada adashish, chiziqdan chiqish va ortiqcha sarf xarajatlarga o'rin yo'q. Atar Agro avtopilotlari bilan traktoringiz shunchaki texnika emas, balki aniqlikda ishlovchi aqlli tizimga aylanadi. Bu har bir santimetr uchun kurash. Bu maksimal samaradorlik va mislsiz tejamkorlik. 3-dan 5-martga qadar Samarqand shahridagi Sof Expo ko'rgazmalar saroyida bo'lib o'tadigan Agro Pro 2026 ko'rgazmasiga tashrif buyuring. Bu yerda siz eng zamonaviy avtopilotlarni o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Jonli namoyishlarda ishtirok etasiz va soha mutaxassislaridan bevosita maslahat olasiz. Kelajak avtopilotlarini bugun Atar Agro bilan his qiling. Samaradorlikni yangi bosqichga olib chiqing. Atar Agro. Daladagi tekislik, hosildagi baraka.